Kim bu bola? Kim taniydi? Hamma taniydi bu bolani. Bu o'sha bola. Menga qurbaqani tuxumini ichtirgan bola va meni $1000 tushirgan bola. $1000 yutqizib qo'yganman shu bolaga. Shu oshdan mana Malikaxon keling yana bir o'ynaymiz shunaqa. Endi $2000 qo'yaman dedi. Yo'q, baribir siz yutib qo'yasiz. Men uncha narsa yeyolmayman. O'zingiz mana shunaqa zo'r shu oshlaringizdan osh bilan mana shunaqa shashliklaringizni, mastavalaringizni chiqarib yuboring dedim. Baraka toping, chiqarib olibdi. Hozir saharlikka mazza qilib issiqqina mastava ichaman. Ortidan osh yeyman, undan keyin shashlik yeyman va mana shunaqa muzdekina ayron kompotlarini ichib mazza qilib uxlayman. Go'yoki to'yda o'tiribman. Bosh qo'lda yeyish kerak. Qiziq shunda. Saharlikka oshqozonga umuman botmaydigan shashlik. Baqan tuxumi emas bu. Limonli sharbat. Bu o'rik sharbat. Juda ham to'yimli va mazali ekan. Bilasizlar, hozir juda ham ko'p joyda osh qilishyapti. Saharlik yoki iftorlikka osh zakaz qilib mazza qilib yeyman deganingizda mazasi yomon yoki qattiq osh kelib qolsa juda ham alam qiladi. Shuning uchun sizlarga aynan shu oshni oshchasidan tavsiya qilaman.